Endi e'tiboringizni agrar soha mavzusiga qaratamiz. Mamlakatimiz g'allachiligida yangi yutuqlar qo'lga kiritilmoqda. Tezkor seleksiya, duragaylik yaratish va yangi agrotexnologiyalar. Bu boradagi faktlar Janubiy dehqonchilik ilmiy-tadqiqot institutida tajriba maydonida tashkil etilgan. Soha mas'ullari va fermerlarga namoyish qilindi. Mavzuni hamkasbimiz davom ettiradi. Davlatimiz rahbari qishloq xo'jaligi sohasi mas'ullari oldiga bug'doydan hosildorlikni 100 sentnerga yetkazishni vazifa qilib qo'ygan. Bu vazifani amalga oshirish esa sohada ilm va amaliyot uyg'unligini talab qiladi. Janubiy dehqonchilik ilmiy tadqiqot institutining tajriba maydonida o'tkazilayotgan respublika seminari ham mana shu maqsadni amalga oshirishga xizmat qiladi. Asosiy ko'zlangan maqsad tashkil etilgan demonstratsion, ya'ni namoyish hududlarida joylashgan natijalarni mutaxassislarga yetkazish, ya'ni bu turli sxemalar degani bug'doy, paxtadan tashqari boshqa qishloq ekinlarni ham ekib parvarishlar ko'rsatilgan. Ya'ni bu tadqiqot natijalari, eksperimentlar, tajriba sinov natijalari va bunda hududlarimizda turli tuproq, iqlim sharoitlariga, ob-havo sharoitlariga kelib chiqqan holda navlarni sinovlari ham tashkil etilyapti. Janubiy dehqonchilik ilmiy tadqiqot institutining ushbu tajriba maydonchasida bug'doyning dunyoning turli davlatlaridan olib kelingan 5000 dan ortiq namunalari mamlakatimiz tuproq iqlim sharoitida sinovdan o'tkazilyapti va mahalliylashtiryapti, chachishtirilib yangi navlar olinyapti. Ular orasida hattoki mamlakatimiz g'allachiligi uchun yangilik bo'lgan bug'doy gibridlari ham bor. Har yili fermer xo'jaligimizda 70-80 sentner hosil olganmiz. Maqsadimiz shu, yurtboshimiz aytganlaridek 100 sentner hosil olish. Shunga yangi innovatsiya, yangi texnologiyalar bilan ishlash. Mana shu seminardan ancha tajribalarimizni oldik. Olimlar bilan bamaslahat ish qilib 100 sentner hosil olishga nasib etsa erishamiz. Bu gibrid bug'doyni xalqaro hamkorlik doirasida Pokiston Respublikasidan keltirdik va hozirgi kunda yaxshi o'suv davrida rivojlanmoqda. Gibrid bug'doy bizga nima beradi? Bu asosiy afzalligi hozirda ekib kelinayotgan navlarga nisbatan 25-30% hosildorligi yuqoriligi va kasallik zararkunandalarga chidamligi bilan ajralib turadi. Asosiy gibrid bug'doy yetishtirishda bir avlodlarning geteroz hodisasi yuqoriligi sababli o'zimizning navlarga nisbatan don sifati va hosildorligi yuqoriligi bilan ajralib turadi. Gibrid bug'doy yetishtirish hozirgi kunda butun jahonda juda ham ommalashgan. Shu borada bu tadqiqot ustida respublikamizda birinchilardan bo'lib tadqiqot ishlarini amalga oshirish maqsad qilganmiz. Xulosa qilib aytganda ushbu seminar fermerlarga bug'doyning yangi mahalliy navlari, ilg'or agrotexnologiyalar va yuqori hosil olish sirlarini o'rganish uchun katta imkoniyat yaratdi.